Yajuj va Majujning chiqishligi qiyomatning yaqin bo'lganligining eng katta, eng asosiy alomati. Zulqarnayn to'sgan to'g'on yorilgan kunda har qanday devorlikdan xuddi dengizni to'lqinlari birini ustidan ikkinchisi oqlab kelgandek shunday ko'p bo'lib keladi. Yer yuzini egallashadi, tamomiy bo'ysundiradi yer yuziga. Yer yuzini kufrga to'g'izadi bular. Odamlar yo ularga bo'ysunganlari qoladi yoki iymonda turib olgan bo'lsa, kofirlikni bo'yniga olmasa, Yajuj va Majuj ularni qatl qilgan bo'ladi. Shom tomonga qarab keladi. Mana shu paytda Iso alayhisalom Shomda bo'ladi. Iso va u bilan birga bo'lgan mo'min kishilarni amal qiladi. Amal shunday bir qattiq bo'ladiki, bu kishilarni oldida yeyishlikka taom qolmaydi. Iso va mo'minlar Alloh taologa iltijo qilib duo qiladilar. Alloh taolo ularning duosini ijobat qilib, ularning bo'yinlariga nag'atni yuboradi. Yajuj va Majujning hammasi bir kishi o'lgani qilib ko'tariladi. Arzimagan bu qurt bilan ularni halok qiladi. Yajuj va Majujning